demak ikkinchi tarqatmamizda g'ildiragimizda birinchi demak do'stlar bunda 10 ballik sistemada ma'lum hamda keyingisi karyera. Demak qo'l karyeraga erishmaganimiz uchun 8 ball. Keyingisi ruhiyatli ijod. Shoshmang. 8 ball qo'yganingiz uchun demak qaysi rangga bo'yadingiz? Buni yashilga. Yashilga bo'yadingiz. Endi chiqqani demak birinchi pog'onasi. Demak ruhiyatli ijod. Demak ijodda davom etadi. To'g'rilang so'z yo'q. Demak bunda 7 ball. To'liq shakllangan yetmagan uchun. Shuning uchun qaysi rangga bo'yadingiz? Demak bu sariq rang. Keyingisi muhabbat. Bu 8 ball. Demak, o'quvchilarga nisbatan muhabbat, do'stlarga nisbatan, kasbingizga nisbatan, oilaga nisbatan muhabbat. Necha ball bo'ldi? Demak 8 ball. 8 ball. Qaysi rangga bo'yadi? Demak yashil rang. Keyingimiz demak moliya 7 ballik sistemada. Demak bu sariq rangga bo'ladi. Keyingisi demak shaxsiy rivojlanish. Bu 8 ballik sistemada hali demak rivojlanish davom etadi. Shuning uchun bu 10 ballik sistemada. Keyingisi sog'liq va sport. Demak bu 9 ballikda demak bu o'zimizni sog'lig'imizga tiklashga qo'shimcha yana demak hali dam olish ana shunday joylarga borganimizda demak qo'shimcha o'zimizga alohida sharoit yaratganimizda demak 11 sistema bo'ladi. Hozircha demak 9 ball. Sport bilan shug'ullanamiz, lekin dam olish o'zimizga ozroq ajratamiz. Keyingisi 10 ball oila. Demak ish vaqtida demak bundan tashqari dam olish kunlarida oila bilan birga bo'lish. Yoshang, qani? Taqaddum bo'lsin. Malades. O'sha.